O'zbekiston yoshlari. Yoshmiz, dilimizda ezgu ahd bo'lgay, har yurakda shiddat bo'lgay, shahd bo'lgay. Yoshmiz, dilimizda ezgu ahd bo'lgay, har yurakda shiddat bo'lgay, shahd bo'lgay. Yurtboshimiz ko'rsatgan yorug' yo'lda manzilgacha yo'ldoshimiz baxt bo'lgay. Vatan bizdan kutmoqda buyuk ishlar. Bu ishonchdan jo'shar ishtiyoqimiz. Bunda jamdir Barchinoy, Alpomishlar, ko'ksi baland yoshlar ittifoqimiz. Har ko'rganda chaman etmoq uchun ham gullashaylik. O'zbekiston yoshlari, buyuk kelajakka yetmoq uchun ham birlashaylik. O'zbekiston yoshlari. Bolalikdan asov otni egallab, doim zafar quchgan Temur bobomiz 12 yoshida taxtni egallab, yurt boshqargan bizning Bobur bobomiz. 9 yoshda Qur'onni yod bilgan kim? Eng ulug' muhaddis Buxoriy bobom. 7 yoshida mantiq ut tayrni yod olgan kim? Bizning Navoiy bobom.